Hammaga assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlar hamda Baraka bozor YouTube kanalining ashaddiy obunachilari. Farg'ona viloyati Uchko'prik tumanida sotiladigan novotchamiz bor ekan. Yemishlarni ko'rishlar mumkin. O'ta xurim mol. Hammasiga boqilgan molimiz. Atroflarini ko'ramiz. Yemlanishga doholar sayyora ekan bular. Kunjara ham yeyapti o'zi og'zidan yeyapti. Chip-chip yeyapti. Yana ham turibdi hozir. Asos yemga doholasa, tashlasa bo'ladigan holatdagi va novotchamiz. Mana bitta o'zdiribdi, mana luks qog'ilda bitta o'zdiribdi, havasga boqilgan. Sotiladigan holatda turibdi. Aka, buni puli nech pul? 7,5 baho aytyapti. 7,5 million so'm baho aytishyapti. Telefon qilaverasizlar, kami bor deyapti. Telefon raqamlarini qo'yib qo'yaman. Manzilimiz shu Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani. Kelib, ko'rib, tagovor qilib, olib ketaverasizlar.